Ilhom Suyakli ki, suyakli mo'l. Ilik bo'lsa. Vaqtni засекать qiladilar hozir, давай. Men съёмка qilaydigan. Nima qo'rqitdi bunaqa? Baribir sen qo'rqinma. Aya kilosi yo'q-da. Suyak o'sha skritimda. Osh 1 kilo adadirish 1 kilo o'sha. To'xtab turinglar aka, Naklet ola, agon Hozir kelishib olamiz. Video bakiraychimi? Ha, kelishuv mana shunday. Oshda shu 4 kishi yeydi. Ha, o'ylab, 4 kishi yeydi. 4 kishidan birortasi qo'l uzatmaydi. Yo'q. Oshga. Agar boshqa посторонний lar qo'l uzatadigan bo'lsa, shart buziladi, yutkazasizlar. Oshda hozir oshni boshlaganinglardan vaqtni belgilaymiz. 50 minut ichida yeb qo'yishlar kerak. 50 minut ichida oshni yeysizlar. Suyagidan xorij, ya'ni suyagini yemaysizlar xolos aka. Oshda shu tovoq ichida nima bo'lsa hammasini yeysizlar. Bo'ldi, gap yo'q. Gap yo'q, aka, kelishdik. Yo, anavi qalampirni haligi ko'k nimalarini отход lari bor-u, чеснок ni yemasa kerak-ku. Чеснок yeyiladi, ustiga po'chag'ini yeyiladi. Ha, bo'ldi. Adur kitobdazda. Bo'ldi. Так, boshladingizmi? Засекать bo'ladi hozir. Hozir aka birga qilaylik засекать ni. To'xtang. Bu ana chisnomni ham yeyish kerak-da. Ne pichoqasani? Shu tovoqning ichida nima kelgan bo'lsa, Inson qaysini yeydi? Inson organizmida. O'shani yeydi.